Endi qayerga ketyapsiz? Eringni ammasinikiga ketyapman. Komilni yerini haydab bering. Qishda balo bormi yer haydab? A, qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimni deyapti. A, juppa jup qilib bor, o'tir ko'zing bilan o'yla. Poponam hozir kelaman. Toychoq sharmanda qilib. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Ye, ye. Ye, ye, ye. Ya, astag'firullah. Ya, astag'firullah. Ya, voy voy voy. Voy voy voy, qo'yog'im chiqib qoladi. Voy voy. Voy. Jon opa, mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa? Xotiningizman, sizga ovqat olib keldi. Ye, ko'zing go'laymi o'lgan? Basharangga nima surib olding? A ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga chorniy maska qilib oldim. A bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu xo'jay muzlayapti.